zor gap yo'qcha suraka. Bundan tashqari yana boshqacha yo'nalishlaringiz bormi? Albatta, hozir yana bir ikkita o'zimni ijodimdan bo'lgan bittasi Mavrugi, ikkinchisi Toshkentcha yo'nalishlarga papurida ijod qilganmiz. Xohlasanglar Toshkentga kelib, endi Toshkent joyiga papurini ham olyapmiz. Xohlasanglar Xorazmlik joyiga Xorazmga borib, Sobxonga borib, shuna hamma joyda. Zo'r gap yo'q. Ijod uchun o'zingizni didoqos. Anaqa Mavrugi dedingiz. Hozir Mavrugini kimdir kuylagan? Yo'q, Mavrugi kuylanmagan. Mavrugini biz faqatgina doira Mavrugicha usullari bor. Shu usullarni biz doira bilan raqs bob qilib, shunaqa buxorchalar qo'shib, buniyam papuri stiliga yasaganmiz. Zo'r, juda ham chiroyli. Papuri stil bu hozir ko'rgan stilimiz ham shunday? Yo'q, bu papuri, bu disketishni deysizlar, bu disko, o'zimizda savremeniy hozir, shunaqa modniy hozir, talablarga bilan, muxlislarimiz talabiga bilan, shunaqa ijodimizni qo'shganmiz. Hammasi to'yba konsertlar uchun, shunaqami yoki bo'lmasam? Yo, to'y konsert. Ha, keyin hozir xoreografiya qizlarimizga ham berganmiz. Bir ikki to'rt raqsga. Zo'r, musiqalaringizga raqs o'ynash juda ham zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Taqosi qizlarimiz Jasur akamlarni etgan qo'shuvlar, chalgan qo'shuvlariga raqs postanovka qilib, to'ylarda, konsertlarda o'ynashadi. Zo'r, vashingaz. Ijod, ijod Jasur akamlarni turgan bitganlari ijod. İcat kılmasak hazır çetlenip gideceğiz. Hazır fakat yine icat yolunda devam etmektemiz. Hala olduğunda ya güde icatlarımız var, seferlerimiz var. Bu da kalırsa. Mağazım sizi kub yıldızlı sanat korla bile. Yani zamanlar yetildi etken de zvizdalarımız bile kub toy da koruma. Yani ben korumayken yani başka sanat korla bile nermiştim. Yıldızlı sanat korlarımız bile. Yıldızlı sanat korlar hem hazır bilgi payta Firzol Pamcuman yok ya bile. Doğru. Yani Samir Aka, Singer. Cüdeyem tanıyor, cüdeyem oğuzlarım. Darşan Aka'm son bir plan yürüdü. Şimdi hazır bir payta da ishlar bilan yuribman. Endi xudo xohlasa yana Toshkentga ham maqsadlar bo'lyapti. Shu yoqda qolish do'stlarimiz, shu yoqda keling ijod qilamiz degan maqsadda bo'lyapti. Hali o'ylab ko'ramiz xudo xohlasa qani. Endi Buxoroda mana joyim, muxlislarimiz, barcha ijodda endi tashakkur istamaydi. Toshkentli muzikantlar, eng zo'r barabanlar sizlarga konkurent topildilar. Xavotir olsanglar ham bo'ladi. Hammamizni omadimizni bersin Alloh, fayzimizni bersin. Jasur akani ijodlarini kuzatib borishda to'xtatmanglar. Instagram, Telegram kanallari orqali. Xudo xolasa yana bundan boshqa ijod mahsullarini ham sizlar uchun ko'rsatib boradilar. Rahmat.